Qarsaklar chaldi o'zbek, Cho'lponni boltalashdi. Pashshalar gulzorimda ari bilan boltalashdi. Xoinlar kuni tug'di, she'riyat quyoshi botdi. Boltalab o'ldirdi rus, o'zbeklar uni sotdi. Kechirgin Turkiston, bo'lolmadim posponing. Kechir, men qarab turdim, qahradi bog' bo'stoning. Moziydan izla javobni, xonlaring yer talashdi. Otgan o'qlari qolmay, Cho'lponni boltalashdi. Nima bo'ldi ekan uning so'nggi so'zlari o'shanda? Tuyog'i najosat bosib, to'ng'izlar kezdi gulshanda. Qurbonjon dodxo misoli Madaminbekni aldashdi. 1938 Cho'lponni boltalashdi. Usmonga nasib etmadi o'z yurtidan bir mozor. Hurlikni orzu qilgancha o'tdi tuprog'iga zor. Qodiriy, Cho'lpon, Fitratni nima sababdan qamashdi? Jallodlar o'q topolmay Cho'lponni boltalashdi. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga? Axir dushman bolangni otgan olovga. Faryod bilan qon yig'lab ketdi bahorlar, dushmanni qo'lida jon berdi daholar. Nega yig'lamaysan, ey yurtim, bu holga?